İşonç Kredi Savdo Markazdan. Olmalıqliklar uchun ajoyib yangilik. İşonç Kredi Savdo Markazining Olmalıq filiali joriy yil 2-dekabr sanasida soat 10:00 da o'z ish faoliyatini boshlayotganligini ma'lum qilamiz. 7000 xildan ortiq mahsulotlarni shaxsni tasdiqlovchi hujjat asosida muddatli to'lovga xarid qilish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. Manzil: Toshkent viloyati, Olmalıq shahri, Amur Timur nomli ko'cha, Mo'ljal yoshlar parki ro'parasida Metallurg san'at saroyi yaqinida. Batafsil ma'lumot 73 515 22 22.